Mana birinchi mollarimiz novvos aka. Nechi pul bo'ldi, aka? 16,5 millionga. Novvos semiz ekan. Nima rasm? Alhamdulillah, nechi puldan bo'lib ketdi, aka? Tanlash qanchadan? Ular kichkinasi 10 ming so'm. Mollar narada 5 ming sotyapti, aka. Va kattalar nechi puldan, aka, mana ular? Mollar. 10 ming so'm katta. 10 ming so'mdan, 10 ming so'mdan. Omad, hidi o'ta shirin ekan. Hididan bilinyapti shirinligi. Bizni Andijonni Xo'jobod tumanida shunaqa narxlarda. Kim qayerdan ko'ryapti, narxlarni aytib yozib o'tib ketasizlar, qanday narxlarni. Obunachilar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, omonmisizlar, sog'misizlar? Mana Jizzaxdan kelib Xo'jobod hayvon bozoriga ham tashrif buyurdik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bir bor. Sog'liklar yaxshimi? Charchamasizlarmi? Hammanglarga xayrli tong tilab qolamiz. Shanba tongi muborak bo'lsin. Xo'jobod hayvon bozoriga keldik. Xudo xohlasa, gumbillatib, gumbillatib, bosib gazini olib, hayvonlar narxlarini olamiz. Sizlardan layk bosish, kommentariya qoldirish bizdan esa xizmat. Azizbek kanaliga ham o'zim chiroyli yoritib boramiz endi. Va qanchadan bo'lib ketdi soliq qo'li, akalar? Har xil. Har xili nechi pul? 3,5dan qo'yiq suyuq 3,5 milliondan bu. Qanchadan bo'ldi? 2,5 yuboradi. 32,5 million 3 ta novvos. 1, 2, 3 standart ekan. Arvaqligi ham, bo'yi ham anaqa ekan. Qoyilman. Aka, nechi pul bo'pti bu? 13. 13 million novvosdamiz mana kichkina. Xo'sh, xo'sh. 13 millionga. Bo'pti bu. So'raydi. Qiziqqanda. Xo'sh. So'ramagan novvosimiz aka. Adashib qo'y. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Nechi pul bo'pti, akalar, bu? 20 million. Bo'g'ozmi bu yo sirmi? 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'oz ekan, 20 millionga baraka yo'q. Nechi pul oldi xunajillar, akalar? 13 dan 14. Monosi 13 200. Ha, u ham ha, 13 800 dan ekan. Adashibmiz. 13 million 800 dan bo'ldi. Soliq qo'la nechi puldan bo'ldi, aka? 4 milliondan. Qo'y suyug'i 4 milliondan bo'ldi. Nechi pul oldi? 4 bo'ldimi? Yana bola nechi pul oldi? Ha. Mana 3 million bo'libdi o'zi. Yana bola emas ekan. Tog'a, xunajinlar nechi pul oldi? Charchamasmi? Qanchadan? 16 million 100 ming bo'ldi. Ha, 16 million 100 bo'libdi narginiz. Bunisini bilmaydi ekan. Nargisi 16 million 100. Qancha bo'libdi, aka, sizga? 27. Nechi pul oldi qo'chqorlar, aka? Qaytdimi? Bozor qaysi? Yana bolasiga nechi pul bo'libdi, aka? 31 millionga yana bolasiga bir bolasini olsa ekan. Va sigir qancha bo'ldi, aka? 25. Nechi pul bo'ldi, aka, mana shu? 10 million 600 ga. Va bu yana bola nechi pul oldi, aka? Qancha? 5 million 9 bolasi qo'chqor, ha? Va sog'liqmi? Qo'chqor 5 million 900 ga bo'libdi, bolasi qo'chqor ekan. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? 20 millionga. Ikkitasi. 10 dan bo'libdi, obunachilar. Aka, nechi pul oldi bu? 3 ta novvos bo'libdi, 3 ta novvos. 64 million. 3 ta novvosimiz 64 million bo'libdi. Standart bir xil degan umuman. Bo'yi где-то 1.15, 1.20 atrofida. Yaxshi sifatli novvoslar. Qanchadan bo'ldi? Sotilmadimi? Oldilar nechi puldan? 13 ga oldi, aka. 13 ga 4 ta. 13,5 ga. Zo'r o'pti. 13 millionga 4 ta qo'chqor. YouTube. Qiziqtir Ali. Bu nechi pul olibdi katta qo'chqor, tog'a? 6 million. Telegram kanallaringizmi, Telegram? 6 millionga qo'chqorlar obunachilar. O't, nechi pul oldi, aka, ikkovsi? 30 million 600. Ha, bo'ladi, aka, bu. 30 million 600. Boshqa bormi? 30 million 600 ga ikkita novvos, qora. Bir xil ekan, standart bo'ylari ham. Anaqasi ketaylik-ku. Nechi pul bo'ldi, aka? 21 ming. 21 ming novvoycha. Mana. Tiniq ekan omma. Va nechi puldan bo'ldi, uka? Nechi puldan bo'ldi, uka? 14 milliondan bo'libdi. Xunajinlar. Nechi puldan bo'ldi, tog'a? 16 million. 16 million. Bu nechi pul bo'libdi? Navvoh nechi pul bo'ldi, aka? 15 300. Oldidagi xunojin 16 million bo'libdi. To'rg'izlar ham arzonlab ketdi. Mana shu aka qo'lidagi to'rg'izni 10 ming so'mdan oldi. 6 kilo вес bosar ekan. To'rg'izni kilosi bozorlarda 3 ming so'm. Mol bozorlarida yoniga kelsanglar, o'zlari dehqonchilik qilib olib chiqishadi, arzon sotadi. Nechi pul bo'ldi shu go'dayimiz, aka? 15. 15. Novvosimiz 15 million bo'libdi. Oyoq qo'li uzun ekan. Qo'shqalli. Aka, nechi pul oldi bu? 10 million 700. 10 million 700. Yana bola qancha bo'ldi, aka? 24 suti qancha? 7 litr suti bilan 24 millionga bolasi novvos ekan. Novvosni targ'ili chiqyapti, kattarog'i chiqyapti. Narxi qancha, uka? 28. Rahmat. Kami bormi? Qaytdim bozordan. 28 millionga bozorga kiribdi, bermabdi. 28 million kam bor deyapti, bozor past so'rabdi. Aka, nechi pul oldi? Bu aka 14,5, bunisi 13 million. 14,5 millionga bunisi, nargis 13 million 600 ga o'tdi. Yosh xunajinlar, obunachilar. Qancha bo'ldi, aka, bu? 18 sotiladi. 18 millionga 18 oylik bo'g'oz ekan buni sigirimiz. Nechi puldan bo'ldi, akalar? 21,5dan bo'ldi. Bo'g'ozmi hammasi? Hammasi bo'g'oz ekan, 21,5 milliondan sigirlarimiz, obunachilar. Nechi pul oldi buqa? 45 ga ikkitasi. Buni bittasi ekan, buni ikkinchisi ekan. Aka, nechi pul oldi? 10 million bo'ldi. 10 million. Zo'r. Yosh munajinlar. Novvoslar nechi puldan bo'ldi, akalar? Qancha bermadingiz, aka? 27,5. Telefon nomerini qoldiring. 95. Aha. 431. Aha. Yo'q. 95 881 92 62. Mana shu novvosni oladiganlar aloqaga chiqarasizlar shu nomerga. Mayli, aka. Akalar, yana bola nechi pul olibdi? Assalomu alaykum. 27,5 millionga sotib olardim. Berdingizmi? 27,5 millionga yana bolasilar, bolasi novvos ekan. Bu qo'yiq suyuqi nechi puldan bo'lib ketdi, aka? Nechi puldan? 3,5 dan 3danmi, aka? Aytmadi narxini. Bitta qo'yni 3 millionga olgan bo'lsa 3 million desa bo'ladi. Bu zotdor qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi, aka? Ey, aka, katta qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi bu? 81dan. 8 million 100 dan standart hammasi. Ha, mo ikkosi 8 million 100 dan bo'libdi. Qo'chqorni qaranglar. Nechi puldan bo'ldi? Aka, 4 milliondan. Rahmat. 4 milliondan bo'libdi. Qo'yiq suyuqi, qo'chqorlar. Aka, nechi pul oldi? Jupiga nechi pul? Aka, jupi nechi pul oldi, jupi? Uchtasi 47? 57. 57. Uchtasi 57 million bo'libdi. Bitta, ikkita. Ey, uka, nechi pul oldi mana shu? 19 millionga Qirg'izistondan olib kelingan novvoslarimiz. Qanchadan bo'ldi, aka? 14 million 600 dan. Ikkitasi. 14 600. Soliq qo'la qanchadan bo'ldi, aka? 3 milliondan 6 millionga ikkita. Va xurayli. Sigir nechi pul oldi, aka, sigir? 10. Nechi pul oldi xunajin, aka? So'ramabman, aka. Mayli, aka, mayli. 10 millionga xunajin, bunasi sigir, bunisini narxini bilmadim. Aka, qo'ylar nechi pul oldi? Qo'y suv, aka. 2,5 million. Qo'chqarmi hammasi? Ikkita sog'lig'i bor, qo'chqorlari bor ekan, 2,5 milliondan qo'y suyuq obunachilar. Olib sotdik. Ko'p yurdik. Aka, nechi pul oldi yana bola? Qanchaga? 23. 23 ga. Telefon nomerini ayting. 93lik. Aha. 244 Ayta oling. 56 00. Akamiz aloqaga chiqa olsa, yana bola sigir kerak bo'lsa, bolasi Hunajin aka. Sutichi, suti? 7 ta. 7 litr suti bilan. Bo'ldi, aka. Bu qancha bo'ldi, aka, bu? Ikkitasi 40 million bo'ldi. Bu 40 millionni ikkinchisimi? Ikkinchisi 40 million. Bu nechi pul bo'ldi, aka? 15. Nechi puldan bo'ldi, aka? 31 bo'ldi. Ikkitasi 31 million bo'ldi. Mana ham chiqar internetga. Bo'ldi. Oho, qimmatmi bu? Ha, qimmat. Ana deb pulni berasiz. Nechi puldan bo'ldi, aka, bular? Aka, sotilmadi. Qanchadan bo'lmadi? Qaytdi. Ha, 5 million 300dan qaytdi. Aka, nechi pul bo'ldi mashg'ulotchimiz? Nechi puldan bo'ldi, tog'a? 30,5dan. 30,5ga ikkitasi. Yaxshi olibdi, semiz xunajinlarni. Yana bola qancha bo'ldi, akalar? 20 million zo'r, yana bola sigirlar 20 million 7 litr suti bilan. Navosi juplari kelyapti ekan. Aka, nechi pul oldi jupni ikkosi? 22 million 600. Bunisi 22 million 600. Aka, qancha bo'ldi bu? Ha, aka. 24 millionga o'tdi. Bu nechi pul oldi, aka, bu? 24 million bo'ldi. 24 milliondan. 24 millionni sheri ekan nari. Aka, nechi pul olibdi? Bir kam 20 million, 19 million 900 ga bo'libdi obunachilar. Maska taqib kelib olinglar, maska, o'ta bozor chang, to'polon. O'n qaranglar mollar chiqishini. Sigirlarimiz kattalardan. Yana bola nechi pul oldi, aka? Aytmaysiz narxini. Aka, o'zimi? Nechi pul oldi yana bola? 32,5 million. Yana enasi chiqib ketibdi. Tog'a, echkimiz nechi pul oldi? Chamalaychi. 2,5. 2,5mi? 2400. 2 million 400. Suti qancha bor ekan, tog'a? 1 litr deydi. 1 litr zo'r, tog'a. Bozoringiz bersin. 2 million 400 ga yana bola echkilar 1 litr suti bilan ekan. Tog'a, qo'ylar qanchadan bo'ldi? 5 milliondan standart qo'chqorlarimiz mana. Nechi pul oldi shu chiroyli xunajin, aka? 13 ga 200 ga. Qaysi tomonga ekan? Mashina kerakmi? 12 million 800 ga baraka bo'lgan xunajinimiz. Mana akalarimiz salomat. Ha. Qaytyapmiz endi mana sotib olib. Bo'ldi, akalar, mana. Akalar, nechi puldan bo'ldi bular? Nechi pul oldi bu ozochiqlar? 24 bo'ldi. 24 million zo'r olsiz. 12 milliondan 24 millionga ikkita olibdi. Bo'ldi, aka. Qanchadan? 2 million 300 dan. Sut berar ekan. Telefon nomerini qoldiraylik, aka. So'raganlar bor. Necha? 94lik. 50lik 589 1187. Bo'ldi, aka. Echki oladiganlarga suti nechi litrdan? Bunisi 1,5 litr ekan, nargisi 1 litr ekan. Suti borlardan so'raganlarga mana. Qancha bo'ldi, aka? 30 15 dan bo'ldi, aka. 15 milliondan. Nechi pul oldi, aka? Qanchadan bo'ldi, aka? Bo'lmagan. Nechi pulga ketmadi, aka? 35 ga olindi. 35 millionga olindimi? Zo'r, aka. Ena bola sigirimiz suti qancha berar ekan bu? Ey, aka. Aka, sut qancha berar ekan bu? 20 litr. 20 litr qancha tushdi? 32 million. 32 millionga ena bola sigirlar 20 litr sut berar ekan. Bolasi novvos ekan. Hozir tug'ib shekilli-ga. Hozir bozor ichida tug'ib qo'yibdi. Sahar kelib tug'ib qo'ydi. O'n qaranglar. Ana. Baraka saharda kelib tug'ib qo'yibdi. Novvos. 20 litr suti bilan 32 millionga baraka bo'lgan bolasi novvos ekan, mana. Bozorga kelib tug'ib qo'yibdi sahar. Qo'chqorlar 11 million bo'ldi ekan. 11 million 5,5 milliondan bo'libdi. Obunachilar 11 million ikkita qo'chqor. Bu nechi puldan bo'ldi, akalar? Yo'q, qoching. 34 bo'libdi ikkitasi. Nechi pul bo'ldi, aka, bu xunajin? 24 millionga xunajinni o'zi ekan. Shved ekan toza. Aka, xunajin nechi pul bo'ldi? 17,5 million bo'ldi xunajinimiz. Oqidan. Bu bo'ysunmas nechi pul bo'ldi? Sotilmadi. 17 dan qaytib turyapti. Bozor ham yengillab boryapti. Azizbek akani kanaliga video qo'yarmikin? Aka, nechi puldan bo'ldi? Nechi puldan bermadi? 5 dan? 5 milliondan bermabdi. 5 dan so'rashdi, berishmadi. Bu nechi pul oldi bu kichkina novvos aka? Qancha bermadilar? 15 ga, 15 millionga berilmabdi novvosimiz. 16 ga berilmabdi, 16 ga. Aka, qancha bo'ldi? Safarimiz bo'lmadi. Safar bo'lmabdi deyapti. 24 oldim aka. Kilosiga necha kilo? 420 kilo, 24 millionga baraka o'tdi akalar. Yana bola necha pul oldi aka? Sotmadik 37 ga. 37 millionga bermabdi, bolasi novvos aka. Telefon nomer. Aka, telefon nomer aka. 99 Aha. 603 44 04. Akamiz aloqa chiqib qolsa, bolasini ko'rasizlar. Onasi o'na qora. 23 kunlik mol. Katta novvos. O'z sigirlarimiz. Necha puldan bo'ldi akalar? Ha, aka, bu yana bola necha pul oldi? 39 millionga yana bola sigir, bolasi novvos ekan. Narxini bilasizmi? 20 dan qaytdi. 20 milliondan qaytibdi. Tosh novvoslarni. Aka, necha puldan bo'ldi bular? Aka, har bir bunlar. Shvedlar 16 dan bunlar. Shvedlar 16 milliondan bo'libdi, 14 million degan bor ekan. Har xil ekan. Aka, necha pul oldi ikkosi? 16 milliondan bo'libdi. Tog'a, necha pul oldi qo'chqarimiz? 6 million. 6 millionlik qo'chqarimiz ekan. Bu zoti boshqacharoq shekilli, kamera do'm chiqqan-u. Qanaqa buni zoti aka? Afg'onmi? Ha, Hisorimi? Ha, Tojikiston Hisori qo'chqarlari ekan. 6 millionga baraka o'tdi. Aka, necha pul oldi? Sotilmadi. Qancha bermadingiz? Sotmadi. Qancha bermadinglar? 21. Telefon nomeri aka. Telefon nomeri necha edi ekan? Maniki. Mayli, qo'yar unda 21,5 millionga sotilmadi. O, hurmatli obunachilarimiz. Necha puldan bo'ldi aka? 15,5 bo'ldi. 10 Nargis 15,5. Bunisi-chi? 13 million. Shved 15,5, bunisi 13 ekan obunachilar. Uka to'y necha pul oldi bu? 12. 12 million. Zo'r. O'zing oldingmi kiri bilan? Sotilmadi. Assalomu alaykum aka. 12 million Sotmadi 12 million. Sotilmadimi? 12 million. Hurmatli obunachilarimiz, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Bozorimiz ham tugab qolibdi. Qo'ldan kelgancha afzal qildik. Sog'lik omonlikda ko'rishguncha bor bo'linglar, omon bo'linglar. Borilarga shukr.